Ko'p obunachilar, "Aka, qachon minamiz, bizga ham nasib qilarmikin?" deb yurganlarga. Mana Gentrani sotasiz. Tayyor Mercedes TZ 22 restylingga minasiz, bo'ldi. Bundan qulay narx qilib bera olmayman sizga. Diskalar Maybach diskalarda, moshina полный, salonlar сиденье largacha bo'silgan, moshinaga mehr от души berilgan, yangicha rollardan ham tiqilgan, monitorlari bor. Salonga qarang kengligini. Bu yerda oyoq uzatib olib ketiladi. Bu mashinada pul topsangiz ham bo'ladi yoki ota onangizni o'tkazib olib, duolarni olsangiz ham bo'lar edi. Насадка alohida tema. Mashinani полный кругом xotirjam съёмка sini qilib beraman. Narxi o'ta qulay, 13 900 dollar qo'lga tegishi. Официальный hujjatlari, hamma narsasi joyida mashinani. Нотариус ga kelasiz, pulni sotaverasiz.